Hammaga assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsiz. Sizlar bilan yana diydor ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. O'tgan videoyimda va'da qilganimdek, bu videoda men sizlar bilan Fahsh Prah Proofing haqida gaplashmoqchiman. Agarda siz oldingi videomni ko'rmagan bo'lsangiz, mana bu link orqali ko'rishingiz mumkin. U videoda Germaniyaga qanday qilib kelish yo'llari haqida aytilgan. Ha, albatta, kanalimga obuna bo'lishni ham unutmang. Agarda tayyor bo'lsangiz, videoni boshladik. Fahsh Prah Proofing o'zi nima va qanday bosqichlarga ega? Fahsh Prah Proofing sizlarning nemis tili darajangizni hamda meditsinadagi bilim darajangizni bilish uchun qilinadigan imtihon. Это чучу русский разговаривает. Чучу разговаривает. Aslida bu Fahsh Prah Proofing 70% sizlarning nemis tilini qanchalik darajada bilishingiz haqida va 30% esa meditsinadagi bilimingiz haqida sinaladigan imtihon. Bu yerda sizning nemis tilidagi darajangiz, ya'ni patsientlar bilan muloqotda, nafaqat patsientlar bilan, balki vrachlar bilan bo'lib o'tadigan muloqot ham muhim rol o'ynaydi. Fahsh Prah Proofing 3 bosqichdan iborat bo'lib, ya'ni bular Art Patient Gespräch, Dokumentation va Art Art Gespräch. Bular uchun sizlarda 20 minutdan vaqt, ya'ni 1 soat vaqt bo'ladi. Birinchi bosqichda, ya'ni Art Patient Gespräch'da sizlar patsientni anamnezini yig'asiz. Ya'ni siz oldingizga bir siz uchun tayyorlangan patsient kiradi, aktyor patsient desak ham bo'ladi. Bu patsient sizlarga o'zini jalovasini, o'zini shikoyatlarini aytadi va siz patsient bilan muloqotga kirishib, unga savollar berib, anamnez yig'ishingizga to'g'ri keladi. Нет, нормально. Нормально? Да, конечно. Birinchi bosqichdan so'ng albatta ikkinchi bosqichga o'tasiz. Ikkinchi bosqich, ya'ni dokumentatsiya bosqichida siz art brief yozishingizga to'g'ri keladi. Art brief o'zi nima? Art brief bu sizni birinchi bosqichdagi yiqqan patsient haqidagi ma'lumotlaringiz va anamnezingizni meditsina tilida, ya'ni latin tilida yoziladigan dokument. O'zimizda olib aytganda istoriya bolezni. Shunda yaxshiroq tushunsak bo'ladi. Normali, все нормально. Ikkinchi bosqichdan so'ng albatta siz uchinchi bosqichga avtomatik tarzda o'tasiz. Uchinchi bosqichda siz o'sha patsient haqidagi ma'lumotlarni va siz qo'ygan diagnozni kollegalaringizga tushuntira olishingiz kerak bo'ladi. Bu yerda kollegalaringiz sizga 2-3 ta savollar berishi ham mumkin va bu yerda siz meditsina tilida, ya'ni latin tilida ularga javob berishingiz, ya'ni tushuntira olishingiz kerak bo'ladi. Chef, normalni, siz normalni. Все нормал. Albatta sizlarga bu yerda nemis tilidagi darajangiz hamda meditsinadagi bilim darajangiz juda ham muhim rol o'ynaydi. Agarda sizda bulardan muammo bo'lmasa, ya'ni meditsina darajada hamda nemis tili darajada muammolar bo'lmasa, imtihonni topshirishingizga albatta ishonaman. Восем работает, это вы всем закончили. 3 ta bosqichdan muvaffaqiyatli tarzda o'tganingizdan so'ng 4-chi bosqich, ya'ni eng hayajonli bosqichga o'tasiz. Bunda siz imtihonni topshirganingiz yoki topshirmaganligingiz haqidagi javobni olasiz. Albatta Germaniyada biror bir imtihon topshirsangiz, javobini uzoq kutishingizga to'g'ri keladi. 1 oy, 2 oy, 3 oy, 4-6 oygacha borishi mumkin. Lekin bu imtihonda siz o'sha oyindayoq javobini olish huquqiga egasiz. Albatta bu imtihonni topshirganingizdan so'ng siz Germaniyada assistent art, ya'ni vrach assistenti bo'lib ishlash huquqiga ega bo'lasiz. Albatta bu yerga sizga vrach assistenti bo'lib ishlashingiz uchun yana bir narsa juda ham muhim bo'ladi. U narsa Beruf Erlaubnist. Bu haqida ham sizlarga qisqacha video qilishga harakat qilaman. Keyingi videolarimda approbation yoki Beruf Erlaubs haqida ozgina ma'lumot qilib, sizlarga ulashishga harakat qilaman. Когда всё сделаете? Да, да. Do'stlar, bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Bu bilan men nima demoqchiman? Albatta, buni siz ham qilishingiz mumkin. Sizni ham qo'lingizdan keladi.
Bunga ozgina sizdan harakat va intilish talab qilinadi xolos. Albatta maqsadlaringizga erishasiz. А что так можно было, что ли? Shu bilan do'stlar, bugungi videoyim ham o'z nihoyasiga yetdi. Bu video ham sizlarga ozgina bo'lsa ham ma'lumot bergan bo'lsa, bundan juda ham xursandman. Ha, aytsa, kanalimga obuna bo'lishni unutmang, hamda ushbu videoni do'stlaringizga ham tarqating. Albatta o'z fikringizni kommentariyalarda qoldiring, savollar albatta inobatga olinadi. Keyingi videolarda sizlar bilan ko'rishguncha sog' omon bo'ling. Sizlar bilan Sherzod Karimov bo'ldi. Familiya Galisyan Rustam Vladikovich. Pakat.